12 ayniki 25 kuni ha. Bizniki o'rnimiz boshda o'tib boqay. Turpan shahrida tushlik yo'li uzun yo'lga qatnash bekiti Yo'shin Chaushi. Ya'ni Makan Shinton ost tarafida, Javohar kun petish tarafida, Xo'ja Shamochoning udulida Yo'shin Chaushi burunqi ha. Pianino, 1,5 ming ko'y, Kong jo'zlari yana 100 ko'y, o oyoqlar 5 ko'y, o o'rindiqlar 100 ko'y. Milimiz tushdan keyin birinchi qaror mali yetkildi. Shunga bahosini tushirib satotimiz maydon birga qilmasa qilmaydi. Chanaklar 15 ko'y, ma fangon 5 5 ko'y. Undan keyin ma bir jo'za, ma gong jo'za bu Arjumanma. Arshu bo'lsa buni 300 ko'y. Buga akelsangiz 200 ko'y. O o'rindiqlar 65 ko'y. Hammani biroq olmaysangiz 50 ko'y. O jo'za biz yig'inlarni 260 ga sotgan nima? Bu bir oy ishlatgina. Hamda 150 ko'y. Uchisini biroq olib 3 tami to'lama. Hamma biroq olsangiz shunda. Aynan yostiqlarni 15 ko'y sotdik. Hamda hozir birisi mushundaq parlinib qoldi. Endi birisi menga maydon beka olish lozim, pul lozim. Shunga bunaqlari 5 ko'y. Biz amdallari 10 ko'y. Lungilar kishiliklar tugadimi? Monju lungilari 3 ko'y. Yutqan kirlik mau kerak berildigan kirlik 7 ko'y. 50 tona chiqasiz 5 ko'y. Chiqib bahosini tushirib beringizlar. Anandan keyin mau binsham 560 litrlik binsham 900 ko'y. Mava kiyimlar. Ha, buni bir avvalda adamiz deyish baqina. Bugundan boshlab 15 ko'yga 2 ton. Bundan bitta turibdi. Sapalar 3,5 ming ko'y. Anandan keyin ma degan bular 500 ko'y. Endi ba bosib shu turibdigan. Aa, shansa bu karvat ballaniki zimuchon deymiz. Uni bolalar Ova 1700 ko'y o'z akasangiz 1,5 ming ko'y. Ma o'rindiqlar jigarab og'allarga 4 tanasiz mayli 200 ko'yni beryapmiz. O'rindiq qilyapmiz. Shunga anaqa qilamiz. Makan mava sapa 400 ko'y. Ma karvat. Ma karvat 1200 ko'ymi? 1200 ko'y. Ikkitala qattiq boshqa bo'lmaydi. 1000 ko'ydilar, ha? 1000 ko'ydi o'zi ketsiz. A bir birgan yurishim yo'q, vaqtim yo'q qoldi. Mana buna 1200, bular mana ikkisi yig'man. Mana shu buni ish bor. 700 ko'y. Besh yo'qqa 700 ko'y. Manda karvat yonpa ishkoni bu judan karvat reni bor. 1 metrligiga 100 ko'y, 1 metr 20 150 ko'y. 1 metr 22 cho'ngdan amdonligi bor. Avu 180 ko'y. Ana keyin bugun ha 60 tanda 1,5 metrlik keldi juma. 1,5 metrligi. Uni bahosi 200 ko'y, 250 ko'y chiqdi. Lekin cho'ndarsa anki osti yig'icha sayirsangiz hech nima qila olmaysiz. Ana keyin yana 50 60 ta danshi keladi. Danishlarimiz yana davomli mol bor. O'rnimiz Turpan shahri ichida Chulik yo'li uzun yo'l qatnash bekiti burunqi Yo'shin Chaushi.